Bolalar, bugun sizlar bilan Roblox Otabek bugun qanaqasiga pulli Minecraftda бесплатно скачать qilsa, uni u anaqada yo'q, Play Marketda uni ko'rsataman. Kiramiz bunga. Mana qaranglar. Craft. Mana u faqat mana bunaqa. Mana man уже qilib bo'lganman. Mana. Mana. Удалить bossam, u удалить qilib ketadi. Mana mana hozir mana ko'rsataman shu Minecraftni. Hop, mana. Chiqarib yuboraylik. Mana u Minecraft. Shuni qanaqasiga qilishni o'rgataman. Birinchi bo'lib kiramiz Google'ga. Mana Google. Kirdik. Bosamiz в поиск da. Keyin yozamiz Minecraft. Men уже yozib bo'lganman mana. Minecraft. Keyin bizlar ana история ga kiramiz. История ga. Mana buni bosamiz. Mana. Bosib keyin mana shuni, yo'q, plans. Hozir buni endi APKni bosasizlar. Да ni bosasizlar, да ni. Да. И открыть bosasizlar. Загрузка bo'lganda mana установка bo'ldi. APKni bosamiz. Mana qaytadan. Qaranglar, загрузка ketyapti. Открыть bosasizlar. Keyin установить bosasizlar. Keyin mana buni hozir открыть chiqdi. Xo'sh, разрешить bosasizlar. Разрешить bosib, keyin mana bosasizlar. Keyin skinimi nimadirlar, mana buni bosasizlar. Bu yerda hech narsa chiqmaydi. Mana buni bosasizlar. По дате. Игровой поиск. Keyin миры ni bosasizlar. Миры. Endi любой мир lar tanlayman. Tanlaysizlar. Man masalan, xo'sh, nimani tanlasam ekan? Masalan, man buni tanlayman. Загрузка bo'lyapti. Keyin bosasizlar. Bosasizlar buni, keyin anaqalari. Keyin o'sha Minecraftga ketdik. Mana bo'ldi u Minecraft. Mana скачание bo'lyapti. Minecraft. Bu versiya V1.21.100 anaqa стрелка. Men bu yerda o'ynaganman. Oldinroq o'ynaganman. Ссылка da bo'ladi. Telegram kanalimga ham kira olasizlar. Qanaqasi bo'pti, bo'lmasa ko'rsatdim. Mana o'sha Minecraft hozir ko'rsataman. TLSP. Keyin qilib bo'lganinglardan mana buni bosasizlar. Bo'ldi. U скачание bo'ladi. Oson hammasi. Начать. Bo'ldi, xayr bolalar. Sizlar bilan Roblox Otabek bo'ldik. Xayr, hammasini tushundinglar.